Assalomu alaykum, hamyurtlar. Mana yana bugun bitta aravamiz bitdi. Tayyorlamasini. Buni bir boshdan olgin. Xo'p, buni o'zimizni jiyanga qilib berdik. Xo'p, mana tayponni profildan rama to'qib, unga o'q qo'yib, ugonnidan trubasi 76 российский truba ulanadigan joyini ol, tormozini ol. Mana shunaqa qilib tormozlari bilan birga qilib beryaptik. Xo'p, bu 100% konteynerdan bo'lyapti tog'orasi. Konteynerni tayyor buktirib kelyaptik. Aldi сиденье si, hop. Apta bizni пассажирный сиденье si. Xo'sh. Tormoz, bu safar mashinani tormozidan qo'ydik. 1,20ga 1 metr uzunligi, tog'orasini ichi shunaqa bo'lyapti. Balandligi 35 bo'lyapti. Xo'p. Oldiga ham bu safar лист qoplab berdik. Shunaqa narsalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat. Eshon bola, qancha bo'ldi bu? 2 200 000ga oldik. Zo'r. 2 200 mingga 12 bo'lon qo'yib berdik. 12 balon bilan. 12 zo'r bo'lon bo'ldi. bilan. Qani, tirlatingchi, bir videoga olib qo'yamizda. Tirlatingizni. Bo'ldi, chiroy. Bo'pti. Bo'pti.